Janob Bay Hekler. Jossimizni topa oldingizmi? Yo'q, hozircha yo'q, ammo albatta topamiz. Lekin biz sizni siringizni topdik. Oldu sirrimizni bulduk. Bu sizniki, to'g'rimi, janob Bay Hekler? Ha, to'g'ri. Bizni kichik sanamang, Bay Hekler. Oching, posho. Buni siz qildingizmi? Ha. To'g'ri, men qildim. Mohir ekansiz. Bir gün mutlaka. Bir gün albatta quriladigan Sulaymon ibodatxonasi. Betamiktaş. Gün kelib albatta buni Masjidul Aqsoga quramiz. Siz Masjidul Aqsoni ko'rganmisiz? Yo'q. Unda sizga hozir ko'rsataman. Askar Bay Hekler, buyuring. Masjidul Aqso qiyomatga qadar turadi. Va har doim musulmonlarniki bo'ladi. Bo'lajak.